Manimcha, O'zbekistonda ikki yoki uch dona bo'lishi kerak shu kuzovdan. Bilganlar yozib qoldirsin. BMW M3 Competitionni Touring kuzovligi, ya'ni oddiy tilda universal kuzov desak ham bo'ladi. Oddiy sedan kuzovga nisbatan 10 ming dollar qimmat turadi shu kuzov. Bu kuzovni Yevropada yashagan, borib kelib yurgan odamlar bittada bosib yuborishadi. Rostagazim, qulay, семейный bop moshinaga aylanib qolgan, ham спортивный. 530 ot kuchi, 3,5 sekund 0 dan 100gacha. Полный kuzov бронь da, официальный dan olingan. 2028 yilgacha garantiyasi ham bor ekan. 280 mingga olingan apparat deyaptilar, 2 milliardlarga olingan ekan mana shu apparat. Tasavvur qilsin, vaqtiga 10 ming yurganlar. 2024 yili ham moshina полный stok holatda. Shuni o'zida полный karbon detallar, торпедка lar, o'rta konsol, rul qismlari ham karbon. Ham qarang, M paket ekan rullari ham. Voy, o'zi moshina M ku, haqiqiy M3 ku, M paket deyapman, jigar. Боковой lar ham M боковой lar qo'yilgan ekan desam, ha, yo'q, haqiqiysi aynan mana shu M3. Mana bu joyga ham bitta maza qilib yubordim. Опорный diskasi shunchaki perforatsiya, teshuv teshuvli emas, yo'q, карбоно керамический опорный diska ekan. Shuni o'zi do'q bo'libsa, bilasiz, falon pul turadi, 10 ming dollar atrofida turadi deb eshitganman kamida. Срочный ga mana shu 10 ming пробег, 2024 yil M3 Competition Touringni 112 mingga telefon qilib, baraka qilib yuboradigan joy. Bosib yuboring, kim olsa ham maza qilib yuboradi lekin.